танцуют все! Вдруг рассказ встрепнула дверь, все мне ясно стало. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan yana Fayzli TV admini Fayzulla birga bo'ladi. Bugun sizlar bilan Samarqand shahri, men yashaydigan Samarqand shahrini tarixi va kelib chiqish haqida gaplashamiz. Bugun Samarqand aeroporti, metrolari va JD vokzallariga borib, bu yerda sizlarga ular haqida ma'lumotlar yig'ib kelganmiz. O'shalarni sizlarga aytib, ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa birinchi bo'lib aeroportga ketdik. Bugun sizlarga guruhimiz bilan yig'ib Samarqand haqida yig'ib kelgan ma'lumotlarimizni birin-ketin o'qishni boshlaymiz. Bo'lmasam Samarqand 1935 yildan 1991 yilgacha Kuybeshib nomi bilan yuritila boshlagan. Samarqand 9 ta tumanga bo'lingan. Bular Kuybeshib, Lenin, Samarqand, Sovet, Sanoat, Kirova va Krasnolinskaya tumanlaridir. Bundan tashqari shahar o'z ichiga 3 ta qishloqni oladi. Bular Yasnaya, Polnayadan va Kazelskiy qishloqlaridir. Bu yerda muhandislik, aviatsiya, kosmik sanoat, metalni qayta ishlab chiqarish va oziq-ovqat sanoatlari juda rivojlangan. Ishlab chiqarishning qariyb 25%ini mahalliy tashkilotlar tashkil etadi. Umuman olganda shaharda 5000 ga yaqin xarid qilish markazlari, targ'oviy sentrlar va 40 ga yaqin bozorlar mavjud. Samarqandda har yili har xil qishloq xo'jaliklari mahsulotlaridan yarmarkalar o'tkazib turadi tez-tez. Bundan tashqari shaharda 37 ta oliy o'quv yurti, 51 ta kollej va 82 ta maktab, 215 ta bog'cha o'z faoliyatini yuritmoqda hozirgi kunda.
ma'lumot berishni davom ettiramiz. Endi navbat Samara metrosi haqida. Samara metrosi 1987-yildan ishga tushgan. Metro asosiy 9 ta stansiyasi mavjud. Bu metro stansiyalar Gagarinskiy, Albanskiy, Kirovskiy, Bezpyanka, Pobeda va Moskovskiy stansiyalari mavjud. Va boshqa metro stansiyalarni video davomida ko'rib borishingiz mumkin. Videoga marhamat. Endi sizlar bilan Samaraning Zeleznodorojniy vokzali haqida gaplashamiz. Bu vokzal italyanskiy uslubda qurilgan bo'lib, 18 qavatdan iborat. Vokzal Rossiyada eng chiroyli vokzallardan biri. Bu vokzalda har kuni 16 mingta yo'lovchi o'z manzillariga yetib olmoqda. Samara Toshkent yo'nalishidagi yo'nalishlar haftada 2 marta bo'ladi. Vokzal ichida restoran, mehmonxonalar, har xil do'konlar, oziq-ovqat do'konlari va kutubxonalar mavjud. Keyingi ma'lumotlarimiz esa Volga daryosi haqida bo'ladi. Uni video davomida gaplashamiz. Volga daryosi. Volga daryosi o'rta asrlarda Itil yoki Egil deb nomlangan va keyinchalik slavyanlar davriga kelib Vilga yoki Volgo deb atala boshlagan. Hozirgi kunda esa Volga deb yuritiladi. Volga eng yirik va sersuv daryolardan bo'lib, uzunligi 3530 km. Havzasining maydoni esa 1360 km. Bu daryoda dam olish maskanlari, o'yingohlar va turli xil tomoshalar tez-tez bo'lib o'tadi.
Shuning bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim so'z nihoyasiga yetdi. Agar videoyingiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling va do'stlaringizni taklif qilishni unutmang. Sizlarga fayzli va barakali kun tilab qolib, fayzli TV ijodkorlari. Arab